Hatırınız kayda edin, siz kayda ediniz, ne oldu, ne oldu? Yurdaydı. Ha? Oturgen mıdırlarım, turgen mıdırlarım? Yok, oturuldum. Hatırınız ki? Hatırın oturuldum. Aha. Çaktı, turdum mu alıp, geçir ağabeyi alıp şunları sızar. Şu turgen cevinizden mi yok, hatırın sizi keleyipken mıdır? Keleyatı, çay ne var, oğlum ne var, oru verdim ya. Hatırınız kaç zamandan geldi? Buna denk keleyatı. Yürükken kaç? Geçir ağabeyi alıp şunları sızar. O'tgan ko'rsatuvlarimizda nogironligi bo'lgan payariqlik erkak, pastdarg'omlik ayolni imkoniyati cheklangan o'gay farzandi sabab tortishib qolib, pichoq yordamida o'ldirganligi haqida lavha efirga uzatgan edik. Soat 10:00 o'tdimi, 10:30. Xabar bo'ldi shu akangizning balasi yig'lab keldi, bir qaramqani janjal bo'lganini bir xabaram dedi. Keyin kechasi Svet o'chib qoldi, tug yo'g'ildi shu payt. Eşik jimjit ekan, shunday kelib eshigini tashqari eshikni ochib kirdim. Hech kim ovoz chiqmayapti. Ikkinchisini ochib kirib telefonni panaramni ustida qaratsam, birinchi akamga ko'zim tushdi. Unda osmondan qarab yotgan holda hamma joyi qor bo'lib yotgan ekan. Darrov bilasiz shoshib qoldim. Unda bu tarafga qarasam, yangam yerga qarab yotgan ekan. Keyin uyga kirib oldim. Birdan borib kirdik. Birinchi bo'ldi bizlar. Kirsak, ukam shu osmonga qarab yotibdi ko'rpachada, shu yelkadan tepasi ko'rpachada, bu yer pastda, kelin devorga qarab shunday yerga qarab yotdi. Kirganda men kelinlar og'zi yopilib qolmasin deb birdan kelinni shunday ag'darmoqchi bo'lsam qotib qolgan ekan. Har kuni telefon qilyapti, bolamni tursa uppoq, tursa suppoq ovqat kelib yeyapti dedi, kuladi dedi. Xuddi mana shunday asab odamga turmushga chiqqan. Shu tufayli bola shunday bo'lib qolgan. Nega unda ziyoni yo'q bola. Faqat yozib qo'ydi. Ovqat ko'p yeyapsan deb janjal qilaydi, faqat telefonlashib u bechora opam xursandligida telefon qilaydi. Kurpa qilyapman, yostiq qilyapman, yechmasa to'yga kelarsizlar-da dedi. Ha dedik. Telefonda faqat sugunib o'tiraydi. Bolani kunini bermagan ekan. Bu bola ziyoni tegmagan, bola pensiya olgan. Shu pensiyasini yegan bu kishi. Sud tergov davomida ayblanuvchi ilgari qassoblik qilganligi sabab uyda doimo o'tkir pichoq turishini aytdi. Sohib ko'tarilib, yer chiqib, bilmagan Alloh yig'ilgan jinoyat ishi hujjatlari o'rganib chiqilib, sud hukm o'qidi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 254, 257, 463, 465, 468, 471, 473 moddalariga amal qilib sud hay'ati hukm qiladi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97 moddasi birinchi tarafdan qilingan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilsa, unga shu modda bilan 14 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazoni umumiy tartibli koloniyada o'tash belgilansin. Jazo muddati 2022 yil 2 dekabrdan boshlab hisoblansin. Jahl chiqsa aql ketadi deyishadi. Bugun panjara ortidagi erkak qancha afsus qilmasin, endi kech. Pichoq qinidan chiqqan o'lgan insonni esa tiriltirib bo'lmaydi. Har bir inson bir ish qilishdan oldin oxirini o'ylasa maqsadga muvofiq bo'lardi. Bu kun Chingiz Norqulov, Mashab Ulashev, Samarqand.